Yomon botdi, og'ir botdi, yorim o'zi ne qilyapti? Xayolida bir nimalar rashk o'tida yondiryapti. Sevarmishman boshqasini, yo eslarman eskisini. Yurarmishman yallo qilib, jon jonimdan to'ydiryapti. Ha quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Ha quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Namangan Chortog'dagi ishimiz yakunlandi inshaalloh. Ozgina qoldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.